Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Mana aytib o'tganimdek bu xonani topli pol qilamiz dedik. Mana inshaalloh topli polni boshladik. Hozircha bu radiatorni qoldiramiz o'z joyida. Topli poldan keyingi effektini ko'ramiz. Agar topli poldan keyin ham isitish xonani ko'ngildagidek bo'lmasa, radiatorni kattarog'iga almashtiramiz. Hozircha mana 3,5 ga 5,5 lik xonamiz, 19,5 kvadrat. Mana bunaqa Pinaplex okillik, ikkilik bizga hozir yetarlicha. Xo'sh, bu yerga 28 dona Pinaplex okillik. Xudo xolasa yetib qolish kerak. Mana ish jarayonini boshladik. Inshaalloh nasib bo'lsa, tugatgandan keyin ishimizni yana bir video qilamiz. Shxona yana qo'yib boramiz. Kuzatishda davom eting. Inshaalloh tugagandan keyin yana bir nechpil rasxod ketdi. Mana shu 19,5 20 kvadrat deb bo'laylik. 20 kvadratlik joyga nechpil rasxod ketganini yana bir qator aytib o'tib ketamiz. Mana Pinapleximizni to'shab chiqdik. Mana bunaqa rovnamasligi uchun spesialniy grafikasi bor ekan. Lekin bu monolitda armatura yurgani uchun bo'rlarimiz unaqa qila olmadi, tesha olmadi. O'shaning uchun hozir skoch bilan skochlab chiqamiz stiklarni. Xo'sh. Mana bu yerga bitta list yetmay qoldi. Uyda eski bor ekan, o'shani qo'yib yubordik. Xo'sh, mana shunaqa holatda hozircha. Buni ustidan endi stiklarni skochlab yana unaqa to'shab chiqamiz. Falga to'shab chiqamiz. Kuzatishda davom eting. Mana azizlar, pinafolimizni ham to'shab oldik. Bu pinafol oldin gilam ostiga to'shalgan edi, o'shaning uchun ishlatilgan pinafol. Xudo xolasa, ana endi shlankamizni ham yurgizib o'tamiz. Kuzatishda davom eting. Qo'ldan kelgancha harakat qilyapmiz. Shu barchamizga manfaatli bo'lsin deb. O'zi soham umuman santexnikalikdan yiroqda. Santexnik ishlar, elektrik ishlar, bunaqa ishlarni faqat o'zimni ehtiyojim uchun, o'zim bo'sh vaqt topib olganimda o'zimning xonadonimga harakat qilaman. O'sha ishlar qo'limdan keladimi, yo'qmi, o'shani bilish uchun. Kuzatishda davom eting. Yana bir narsani ko'rsatib o'tay dedim. Mana bu apparatimiz. Bu apparatimiz bu rajimni qotiradigan apparat ekan. Bunaqa narsani birinchi marta ishlatyapman. Qanchalik eplay olamiz bu ishni hozir birgalikda ko'ramiz. Xo'sh, bu apparatni mana bu narsani mana bunaqasiga tashlar ekan. Bunday tushar ekan bu. Keyin bosganda bunaqaga Pinaplexga qatirib ketar ekan. Hozir ish jarayonida ham ko'rsatib o'taman. Sotuvchilar mana Kalashnikovda uxlaganday uxlab oldik. Ana endi ish jarayonini ham ko'rsatishga harakat qilaman. Aziz tomoshabinlar, bir qo'limda telefon, bir qo'limda bu apparat syomka qilyapman. Qo'ldan kelgancha harakat qilyapman. Mana bu qanday ishlash jarayonini ko'rsatib borishga. Xo'sh. Ana epladik. Mana shunaqa tarzda krepit qilar ekan.
yaxshi o'ylab topishibdi. Ancha yengil ekan, oson ekan. Xo'sh, kuzatishda davom eting. Qanchalik eplayapman, yo'q, kommentariyga o'z fikringizni qoldiring. Hurmatli kanalimiz obunachilari, mana biz hozir shalankani yotqizib chiqdik. Ozroq oraliq kattaroq bo'lib ketdi. 20 santimetrdan ziyodroq. Bu uyda radiator borligi uchun bizaga shu nomiga saqlanib olsa bo'ldi. Shuning uchun menimcha yetarli deb o'ylayman. Mana shu yerda o'tgan, turba o'tgan, o'shani ertaga topib, o'sha yerdan ulaymiz. Xudo xolasa effektini yoqib ko'rib, sizlarga yana bir bor ko'rsatamiz. Kuzatishda davom eting. Yaxshi kunlar. Va nihoyat mana steyashkamizni ham tugatib oldik. Steyashkamiz pashti qurib qoldi. Ulanish jarayoni mana bunaqa bo'ldi. O'sha yerda to'ldiramiz, xudo xolasa. Hozircha ishlayapti. Mana issiq. Bundan o'tib aynalib kelyapti-yu, topli polimizga o'tib. Mana bu taraf issiq. Bu tarafi ozroq iliqroq. Hali qurgani yo'q. Mana bu ham iliqroq. Hozircha ishimiz pashti yakuniga yetdi. Mana shu yerga qancha rasxod ketganini yozib qoldiraman, xudo xolasa. Kuzatishda davom eting. Qo'shimcha ma'lumot hisobida aytib o'tib ketaman. Nima uchun bunaqa ulandi degan savollarga javob. Aslida bu noto'g'ri, bunaqa ulanmash kerak. Bizda mana bu xonamiz polnista kafel bo'lingan. Bu yerdan отдельно turba topli pol uchun montaj qilib kelishda imkoni yo'qligi uchun mana shu yerdan ulab qo'yishga to'g'ri keldi. O'shaning uchun mana shunaqa holatda aslida topli polni issiqligi 25 gradus bo'lish kerak. Radiatordagi 50-60 gradus bo'lish kerak. 25 gradusdan issig'i topli polga inson hayoti uchun zararli hisoblanadi. Endi harakat qilamiz 25 gradusdan oshirishlikka issiqligimizni. Mana shunaqa holatda bo'ldi hozircha. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Kuzatishda davom etingizlar.